Assalomu alaykum, yurtdoshlar, sog' salomat yuribmisizlar? Bugungi videorolikimiz deyashki Bordiyor, shunga bag'ishlangan. Bu ishimiz Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tuman Ilishda salmaning ichanini quyib berdik. Liniyalari e'tibor etamiz, yana o'q tayna трамбовки uriladi, обязательный кленки tashaladi, salafan кленки. Undan keyin ikki marta vertolyot yuritiladi. Опалубка lar плимот опалубки, hammasi бетономешалка da qorib quyiladi. Бетономешалка da yana bilasizlar, sifatli, zo'r bo'lib chiqadi. Bu joying to'rt tarafini ham quyildi. Yana ekskavator xo'nlar shu yerda. Kamazlar qalay, zo'rmisizlar? Круговой yana katta bir taraf. Hozir yana vertolyot yuritib yotibdilar. Bu yoqlar hali toza yuritilgan o'xshaydi. Pastdan boraveraylik. Mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlar turadi, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yamiz, layklarni bosib qo'llab quvvatlab turasizlar. Daniyar usta boshchiligidagi guruh yaqinda yaldiratib yotibdi. Yan taraflar ham molxonagacha yetgan, yana bu yon taraflar ham. Vertolyot urilgan yerlari. Bordiyorning santisi 1600 so'm, стяжка ning santisi 6000 so'm. Bordiyor yana yatqatib chiqarilgan. Yana.